Shavkat Mirziyoyev Ozarbayjonda yil odami deb e'tirof etildi. Qoraqalpog'istonda 2 yigit yosh qizni aroq ichirib zo'rladi. Kelib chiqishi o'zbekistonlik qonundagi o'g'ri Botir Buxariskiy Ukrainada qo'lga tushdi. Farg'onada Nexia avtobus bilan to'qnashdi. 4 kishi halok bo'ldi. O'zbekistonda sotiladigan Tahoe, Traverse, Trailblazer va Equinox'ning narxlari e'lon qilindi. Habib Nurmagomedov 100 ming dollarga sotgan futbolki Otabek Umarovning klubida ekanligi ma'lum bo'ldi. Soxta Yulduz Usmonova va Tojikiston aholisini katta pulga chuv tushirdi. Musulmonlar idorasi Yulduz Usmonovaning nomini tilga olmay vaziyatga munosabat bildirdi. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Shavkat Mirziyoyev Ozarbayjonda yil odami deb e'tirof etildi. Ozarbayjonda 2006 yildan buyon nashr etib kelinayotgan tarixiy shaxslar jurnali an'anaga ko'ra har yili dunyo yetakchilari hamda ijtimoiy siyosiy sohaning mashhur arboblari orasidan yil odamini aniqlaydi. Qayd etilishicha 2017 yilda tahririyat qaroriga ko'ra Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on bir ovozdan yil odami deb e'lon qilingan. 2018 yilda esa ushbu nominatsiyaga Rossiya prezidenti Vladimir Putin munosib ko'rilgan. Tahririyat xodimlarining bir ovozdan qabul qilgan qaroriga ko'ra, O'zbekistonning xalqaro maydondagi imijini yaxshilash bilan birga mamlakat taraqqiyoti va ravnaqi Ozarbayjon va O'zbekiston o'rtasidagi qardoshlik rishtalarini mustahkamlashga qo'shgan ulkan hissasi uchun 2019 yilda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev yil odami deb e'lon qilindi. Qoraqalpog'istonda 2 yigit yosh qizni aroq ichirib zo'rladi. Qoraqalpog'istonning janubiy tumanlaridan birida 2 yigit balog'atga yetmagan qizni zo'rladi. Bu haqda Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi bo'limi katta prokurori Alfiya Besenova ma'lum qildi. 1993 yilda tug'ilgan Begzod Ergashev o'zining hali balog'atga yetmagan sevgan qizini Oybek Hayitovning bo'sh turgan uyiga chaqiradi. Dastlab Begzod do'stlari Oynazar Murotov, Oybek Hayitov va Shohruh Ixtiyorov bilan kafeda aroq ichgan. Keyin esa o'tirishni davom ettirish maqsadida Hayitovning uyiga borgan. Bu yerda yoshlar aroq ichishni davom ettirgan va shu o'rtada Begzod sevgan qizini o'sha yerga chaqirgan. Bu yerda qizga majburlab aroq ichirishadi va paytdan foydalangan Begzod qizga yordam bergandek o'zini ko'rsatib boshqa xonaga olib boradi. Xonada Begzod qizning nomusiga tegadi va kelib do'stlariga maqtanadi. Oynazar ham paytdan foydalanib qizning xonasiga kirib zo'rlaydi. Bu orada qizning ota-onasi farzandi yo'qolib qolgandan xavotirga tushib, ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qiladi. Barcha tafsilotlar o'rganilib, yigitlar o'z aybini qancha yashirishga urinmasin, sud hukmiga ko'ra ularga qamoq jazosi tayinlandi. Kelib chiqishi o'zbekistonlik qonundagi o'g'ri Botir Buxariskiy Ukrainada qo'lga tushdi. Ukraina huquq-tartibot idoralari Rossiya Federatsiyasi fuqarosi bo'lgan Botir Buxariskiy laqabi bilan jinoyat olamida mashhur qonundagi o'g'rini Ispaniyaga ekstraditsiya qildi. Qonundagi o'g'ri 2019 yil aprel oyida Ukrainaga noqonuniy yo'llar bilan kirib kelgan. Ukraina milliy politsiyasining Kiyev viloyati strategik tergov boshqarmasi ushbu harakatlardan boxabar bo'lgan, deyiladi ma'lumotda. Botir Buxariskiy qayerda yashiringani aniqlangach, uni qo'lga olish bo'yicha harakatlar amalga oshirilib, bu haqda Yevropadagi huquq-tartibot idoralariga xabar berilgan. Ukraina politsiyasi xabariga ko'ra, kelib chiqishi o'zbekistonlik bo'lgan Botir Buxariskiy 2017 yilda Ispaniyada jinoyat sodir etgani uchun xalqaro qidiruvda bo'lgan. U uyushgan jinoiy guruh tarkibida pul yuvish tuzilmalarida ishtirok etgan. Jinoyat yo'li bilan o'zlashtirilgan mablag'lar ko'chmas mulk xarid qilish orqali legallashtirilgan.
Botir Buxarskiy 1998-yilda Moskvada Ded Hasan homiyligida obro' orttirgan va Yaponchki laqabli Rossiya jinoyat olami qonundagi o'g'risining shogirdlaridan biri hisoblanadi. Hibsga olingan 48 yoshli avtoritet xorijliklar vaqtinchalik saqlanadigan yerga olib kelingan. Botir Buxarskiy 24-dekabrda Ispaniyaga jo'natilgan va ispan huquq-tartibot idoralari ixtiyoriga topshirilgan. Farg'onada Nexia avtobus bilan to'qnashishi oqibatida 4 kishi halok bo'ldi. 26-dekabr payshanba kuni soat 19:30 atrofida Oltiariq tumani hududida 4P112 Farg'ona Qo'qon halqa yo'lining 241-kilometrida ikkita Nexia rusumli avtomashina hamda Isuzu rusumli avtobus ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Dastlabki ma'lumotga ko'ra, avtobus ichida haydovchi bilan birga jami 9 nafar shaxs bo'lgan. Aynan avtobus bilan to'qnashgan Nexia salondagi 4 nafar yo'lovchi tan jarohatlari oqibatida hodisa joyida halok bo'ldi. Hozirda hodisa joyida tergov-tezkor guruhi ishlamoqda. Holat yuzasidan qo'shimcha ma'lumot beriladi, deyiladi xabarda. O'zbekistonda sotiladigan Tahoe, Traverse, Trailblazer va Equinox'ning narxlari e'lon qilindi. Avtomobillarning narxlari qo'shilgan qiymat solig'isiz. Equinox boshlang'ich narxi $23,000 Redline LT komplektatsiyasi $31,000 Trailblazer boshlang'ich narxi $27,000 LTZ komplektatsiyasi $36,000 Traverse boshlang'ich narxi $42,000 Premier komplektatsiyasi $54,000 Tahoe boshlang'ich narxi $54,000 Premier komplektatsiyasi $72,000 Xabib Nurmagomedov $100,000 sotgan futbolchi Otabek Umarovning klubida ekanligi ma'lum bo'ldi. Xabib Nurmagomedov va Dustin Poirier o'rtasidagi jangda amerikalik sportchi kiygan keyinchalik kimoshdi savdosida $100,000 sotilgan futbolchi Toshkentda ekanligi ma'lum bo'ldi. Xabib jangdan so'ng raqibidan qabul qilib olgan futbolchini $100,000 sotganini Twitterdagi sahifasi orqali ma'lum qilgandi. U bundan tushgan mablag'ni esa Poirierga tegishli The Good Fight Foundation jamg'armasiga o'tkazishini aytgan. Rossiya Today'ning xabar qilishicha, mazkur libos ayni damda Toshkentdagi BeFit mashg'ulot zalida saqlanmoqda. Bu haqda O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi rahbari Otabek Umarov nashrga bergan intervyusida ta'kidlab o'tgan. Bizga bu futbolkani sovg'a qilishdi. Men bu futbolkaning joyi shu yerda, ya'ni nafaqat havaskor, balki professionallar shug'ullanadigan joyda bo'lishi kerak degan qarorga keldim, deydi Otabek Umarov. Bu futbolkani aynan kim sovg'a qilgani noma'lum. Soxta Yulduz Usmonova Tojikiston aholisini katta pulga chuv tushirdi. O'zini O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova deb tanishtirgan firibgar ayol Tojikistonning Istaravshan shahri aholisini 110 ming so'moniga chuv tushirdi. Bu haqda Sputnik Tojikiston Telegram kanali xabar bermoqda. O'zbek san'ati primadonnasining Tojikistonda ham muxlislari ko'p. Shu bois konsertga chiptalar 1 so'mda sotilgan, ammo konsert boshlangach sahnadagi Yulduz Usmonova emasligi ayon bo'ldi. Primadonna o'rniga uning kloni muxlislar qarshisiga chiqqan edi. Ayol qarchant o'zini xalq artisti qiyofasiga solmasin, birinchi qo'shig'idanoq uning soxta Yulduz Usmonovaligi ayon bo'ladi. Bu yolg'onni u hatto ko'ziga qora ko'zoynak taqib ham yashira olmadi. Asl muxlislar darhol uning sirini fosh qilishadi. 300 ta chiptani 350 somoni $35 sotgan konsert tashkilotchisi voqea joyidan g'olib bo'lgan. Aldangan muxlislar huquq-tartibot organlariga murojaat qiladilarmi? Noma'lum.